bu oyundan keyingi mo'ljallangan 90 daqiqalik o'yindan keyin mo'ljallangan. Beş dakika koşup verilgen. Gollar bizi yine manşetli yaptı. Yani şu gol hazır Turan için cüda artıkça bir kılı yaptı. Bir arada Humayun Tayyip. Hop, birinci gol. Kengiz Han doğru açılışı neticesinde. Darvoza bonni Eldor Adhamovni ojiz qoldirdi. Adam o'ylab qoldi. Shahboz Erkinovni uchrashuvning yaxshi bo'lsa, Humayun Murtazoyevni. Bo'limlarga taqsim qiladigan bo'lsak, qiyin vaziyatda tushib, o'yin masalasini hal qilishga uringanini hisobga olsak, albatta Turon jamoasining strikeri bitta o'sha gol nishonlashini hisobga olmasak, va top darvozaga kirib ketishga urinib qoldi. Menimcha stadionda o'tirgan muxlislar o'rinlaridan ham tura olmay qolishdi. Aziz Ibragimov qo'limga tegmadi deyapti. İbrahim boyagi vaziyatni urish kerak. Hozirgi holatni bilmadim. Ko'ramiz, mana bu takrorlar xo'p bizga oydinlik kiritadi. O'zi ham zo'r tushgan ekan. Qo'l bilan o'ynabdi, qo'l harakatda edi. Siklashtirilgan kadrda ko'rindi. Darvozabon to'pni o'yinga kiritib beradi. 4-chi daqiqa ketyapti, adashmasam. Vaqt to'xtab qolgandek. Tepi yuborildi. Boshqa variant yo'q. Azamat Isroilov uzoqlashtirdi. Oxirgi hujumlardan biri. İkinci qavatda kim? Qiyini. Top sig'adigan teshik ham qolmayapti. Hakam. Uchtagini. Yo'q. Andijonning bo'ydor futbolchilari mana shu joyda klaslarını ko'rsatishyapti. Hakam bir daqiqa otadi topni va top darvozaga xavf tug'dirib kirib ketmadi. Burchak topi. Andijon Tayyip. O'zgarish bo'ladi. Muhammad Karim Toyirov maydon tark etadi hozir. Uning o'rniga Ahror Inoyatov tushadi. Mana bu intriga. Turondan super qaytish. İkinci bo'limda endi Andijon 3-0 hisobidan keyin biroz tashlab yuborishi ham hisobga olinishi kerak. Pas. Yana burchak zarbasi. Hakam qo'yib beryapti. Inoyatov ketdi, ichkariga kiryapti. U yerda Murtazoyevni qo'riqlashyapti. Talo top bor, pas va Murtazoyev saqlab qoldi topni. Darvozabon egallab oldi va tushdak chalindi. Andijon keyingi bosqichda. Andijon birinchi bo'limni g'alaba bilan yakunlagan. Andijon ikkinchi bo'limda to'liq himoyada o'ynab, 3-2 hisobini saqlab qola oldi. Humoyunning bir o'zini kuchi yetmadi. Lekin u maksimumini ishga soldi. Futbolchi bitta o'zi qarshilik qilsa shunday qarshilik ko'rsatishi kerak. Derbidan keyingi holat ko'pincha shunaqa bo'ladi. Neftchi hamda Turon o'yini esingizda bor. Juda ko'p Telegram kanallari haligi foydalanuvchilari sonini oshirib olgan kun. Menimcha to'xtatish kerak, baribir har qanday holatda ham o'yin tugadi. Andijon birinchi bo'limda, endi bu yerda bosh murabbiy Anvar Berdiyev
qanday qaror qabul qilishgan rahbariyatni bilmadim. Muhim futbolchilarni maydonga tushirmagani asosiy aybi. 3-0 bo'lib ketdi birinchi bo'lim va alal oqibat ana shu 3-0ni to'g'rilash uchun 0-3 ni to'g'rilash uchun Turon harakat qildi. Humoyun harakat qildi. Natijada mana bunaqa mana shunaqa yakun ko'ryapmiz. Bo'ldi, hamma o'zini bosib olyapti, bitta-bitta olib chiqib ketishyapti. Rahmat deymiz Andijonga birinchi bo'lim uchun, rahmat deymiz Turonga ikkinchi bo'lim uchun. Humoyun Murtazoyev uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi. Bir o'zi butun bir jamoa bilan, butun bir stadion bilan kurashishi mumkinligini ko'rsata oldi. Mayli muxlislar har qancha uni so'kishmasin, u bir o'zi Andijon bilan bitta-bitta o'ynadi. Rahmat Humoyun. Ajoyib kecha Andijon muxlislarining bayrami. Doimgidek ular muxlislar oldida, fan klub oldida nishonlashadi. Biz esa vaqtimiz yakunlanganini aytamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Chiqib ketishimiz kerak. Mirabror Usmonovga xotirasiga bag'ishlangan turnir birinchi o'yin boshlanish arafasida Kamina Xayrulla Hamidov xizmatingizda bo'ldi. Menimcha Pro Ligadagi derbidan ko'ra bu derbi hali olovli kechdi. Bunda voqealar ko'proq bo'ldi. Andijon jamoasini muxlislarini tabriklaymiz. Chorak final yo'llanmasini qo'lga kiritgani bilan. U yerda ham agar Andijon uyida o'ynaydigan bo'lsa, Superliga vakillariga oson bo'lmaydi. Har holda o'zi Andijon bilar ekan, 3ta, 4ta gol urib yubormaslik kerak, o'yinni tashlab yuborar ekan. Ko'rishguncha sizlar. Salomat bo'ling.